O'zbekiston bayrog'i, rangi hayot misoli, yulduzlar qirog'i, mustaqillik timsoli, O'zbekiston bayrog'i. Ittifoqimizda, u yo'ldosh yo'limizda, buyuk sabatimizda mustaqillik timsoli, o'zbek mustaqillik timsoli. Gumbazlarda yuksakda, peshtoqlarda falakda, ko'ngillarda yurakda O'zbekiston bayrog'i, rangi hayot misoli, yulduzlar iqrori, mustaqillik timsoli, O'zbekiston bayrog'i. 12 yulduzcha hamda bitta yarim oy, yashil, oq va ko'k ranglar uni bezar Bozorboy. Qandoqchi bu nimam bilmaymiz, sinab topish muammo emas, u yuzimizda bu bayroq. Bayroqqa, vatanga sodiq bo'lgin o'rtoqcha. Top bayroq tug'i ostida yashnagay O'zbekiston. Bu qanday mo'jiza? Kamalak ko'k rangda, tovorang oq, qizil, yashil porlab turar osmonda. Budir bizning ramzimiz, O'zbekiston bayrog'imiz. Uni olib qo'llarda dadil qadam tashlaymiz. Bu qanday mo'jiza? Kamalak to'rt xil rangda, havorang oq, qizil, yashil porlab turar osmonda. Budir bizning ramzimiz, O'zbekiston bayrog'imiz. Uni olib qo'llarga dadil qadam tashlaymiz. Olqishlab, olqishlab munavvar tongni, bu mayin g'ilpirab turibdi qarang. Bu kech termilib jumla jahonni, yurtim bayrog'ida porlar 90 rang. Yashil rang adabiy ko'klam timsoli, bahorni qutlaydi bunda har bir jon. Bulutlar tutunlar tog'lardan xoli, moviy rangda yashnar musaffo osmon. Azizim, sen haqda yana ne deyin? Bulbullar to'ldirsin yashil bog'ingni, kelajak avlod bizlardan keyin xilpiratib tursin hur bayrog'ingni. Rang ko'zga yosh qoqmasin, nechun janglarda o'lmagan mangu jondir bu. Biz bugun kuylagan erk va baxt uchun bir zamon to'kilgan qutlug' qondir bu. Bobo bergan takror. Istiqlol bu baxtiya. Ulug' vatan ramzi bor, bayroq, gerb va madhiya. Bugun dadam berar dars, asramog'ing shartiya. Ramzlar ham muqaddas, bayroq, gerb va madhiya. Havorang oq va yashil vardir qizil belbog'i, shuning uchun chiroyli O'zbekiston bayrog'i. 12 baxt yulduzi o'zga havoga yarashgan, unda dunyo xalqlari havas bilan qarashgan. Bobom uqtirgan takror, istiqlol bu baxtiya, ozod vatan ramzi bor, bayroq, gerb va madhiya. Bugun dadam berar dars, asramog'ing shartiya, ramzlari ham muqaddas, bayroq, gerb va madhiya.